bir qadam katta tanaffsusga qo'ng'iroq chalinganda hamma duv etib tashqariga otildi sinfda faqat xoliq qoldi biladi hozir uydan pul olib kelgan bolalar maktab oshxonasiga kirib o'zlari xohlagan narsani olib yeyishadi qorni muncha ochmadi lekin issiqqina somsa bo'lsa maza qilib yerdimda keyin ertalab oyim popkamga solib qo'ygan idishdagi choyni ichib olardim o'yladi xoliq agar dadam kasal bo'lib qolmaganlarida menga ham pul berib turardilar e yeah. onam papkangga choy bilan non ham solib qo'ydim degandilar ko'raychi balki bu xonki emas obunon solgandirlar xoliq shoshib parta ostidagi sumkaga qo'l cho'zdi shunda ko'zi partadoshi ergashning ochiq qolgan papkasiga tushdi ergash doim pul olib yuradi shaharda ishlaydigan akasi har oy uyga pul jo'natib turadi buning ustiga dadasi ham ishlaydi onasi ham puldan qiynalishmaydi lekin maqtanchoq emas o'rtoqlariga mehribon darsdan faqat besh oladi xoliqqa ham darslarni o'zlashtirishda da. yordam beradi xoliq emas ustidagi turgan ona kitobiga qo'l cho'zdi kitobni olib ichini ochdi bilan ko'rsinki uy berilgan sahifada ming so'mlik turardi xoliqning ko'zi tinib ketdi pulni olib soldi ko'z oldiga bug'i chiqib turgan somsa go'shtli gumma keldi o'rnidan turib sinf eshigi oldiga bordi qo'lini cho'ntagiga soldi pullar qo'lini qonidek kuydirdi shohbchgdan chiqardiyuragining aks sado berardi ammo ataylab qilgandek dimog'iga oshxonadagi qaynoq somsaning hidi urilaverdi u qo'lini eshikka cho'zdi bir qadam qo'ysa sinfdan tashqariga chiqib olsa bo'ldi ikki qatlab oshxonaga yetib oladi lekin u eshikni ochmadi ocholmadi peshonasidagi terini artib oyog'i qaltiragancha ortiga qaytdi joyiga o'tirdi cho'ntagidagi pullarni olib hayron qarab turgan kitob ichiga qaytarib soldi kitobni joyiga qo'ydi shu choq kiriga qo'ng'iroq chalindi sinfga birinchi bo'lib ergash kirib keldi tinchlikmi nega ranging o'chib ketdi yo qorning ochdimi men seni oshxonada kutdim bormaganingdan keyin bularni senga olib keldim ergash qodi xaltani xoliqqa tutqazdi xaltadan somsa hidi kelardi xoliq titrab ketdi ko'zi yoshga to'ldi lekin endi yuragi bir maromda urardi u boshini ko'tarib o'rtog'iga qaradi rahmat demoqchi edi lekin negadir og'zidan kechir degan so'z chiqdi hech narsaga tushunolmagan ergash unga qarab qoldi